Assalomu alaykum, futbolni sog'ingan qadrdorlarim. Joningiz sog'mi, eson-omon yuribmisiz? Sizlar bilan Futbol olami kanali. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va videoga like bosishni unutmang. Do'stlar, sizlarga savol. Men barcha yutuqlarimni onamning bir kulgusiga tenglashtirmayman. Ushbu so'zlar kimniki? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Qanunda biz videorolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Real yarim himoyachisi Edin Hazard operatsiyadan keyingi tiklanish kursini davom ettirmoqda. Belgiyalik futbolchi karantin paytida mashg'ulotni davom ettirmoqda. AS nashr bergan xabarga ko'ra, 29 yoshli futbolchi yugurish mashqlarini bajarib, to'p bilan ishlashni boshladi. Hazard ushbu mavsumda Real safida barcha musobaqalar doirasida 15 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va 5 ta golga uzatma berdi. PSG klubi muddatidan oldin yakunlangan Fransiya chempionatining g'olibi sifatida tan olindi. Bu haqda Le Coupe gazetasi bosh muharriri o'rinbosari Joel Dominigetti xabar tarqatdi. Chempionat yakunlandi, jadvaldagi o'rinlar aniqlandi. PSG Liga 1 chempioni deya yozdi jurnalist Twitter orqali. Mavsum bekor qilingan paytda parijliklar 2-chi o'rindagi Marseldan 12 ochko oldinda borishayotgan edi. Do'stlar, shu fursatdan foydalanib sizlarga bir foydali narsani aytib o'tsam, internetda pul ishlashni o'rganish istasangiz Forex Uzbekistan kanalini sizlarga tavsiya etaman. Gapni qisqasi, kanal foydali. Kanalga kirib ko'ring. Kanal manzili video ostida. Madridning Real klubi yarim himoyachisi James Rodriguezning narxini ma'lum qildi. Bu haqda Marca nashri yozmoqda. Manbaning xabar qilishicha, qaymoq ranglar kolumbiyalik Xabekni 40 million euroga qo'yib yuborishga tayyor. James katta ehtimol bilan yozda jamoasini o'zgartiradi. Eslatib o'tamiz, futbolchi uchun kurashda Everton yetakchilik qilmoqda. Uning xizmatiga shuningdek Wolverhampton va Inter Miami klublari ham qiziqish bildirmoqda. Ispaniya Sog'liqni saqlash vazirligi sport bo'yicha oliy kengashining 4 may kunidan sportchilar mashg'ulotlarni boshlashi haqidagi rejani ma'qulladi. Bu kungacha barcha sportchilar koronavirusga testdan o'tkaziladi. Hujjatning ilk bandida sportchilar va xodimlarni testdan o'tkazish nazarda tutilgan. 2 band 6 may kunidan individual mashg'ulotlar boshlanadi. 3 band 8 kishigacha bo'lgan kichik guruhlarda mashg'ulot o'tkaziladi. 4 band jamoaviy to'laqonli mashg'ulotlarga o'tiladi. Ushbu jarayoni chempion qayta boshlanguniga qadar 2 hafta davom etadi. Juventus hujumchisi Paulo Dybalaning qarlig'i Oriana Sabatini futbolchi tomonidan koronavirusga topshirilgan 4 test musbat natija berganini inkor qildi. Paulo musbat test topshirmadi, u kutishi kerak. Biz hali kutyapmiz. Bunday xabar qayerdan chiqqanini bilmayman. U topshirgan test natijasi ma'lum bo'lishi bilan uni e'lon qilamiz. Shaxsan menda test natijasi manfiy bo'ldi, ammo Paulo borasida 100% ga ishonchimiz komil emas, dedi Sabatini. Tottenham hujumchisi Harry Kane oyog'idan olgan jarohatidan to'la forig bo'ldi. Bu haqda klub bosh murabbiyi Jose Mourinho xabar berdi. Jarohatdan tiklanish bitta masala, o'yinga tayyor bo'lish boshqa masala. Kane uzoq vaqt davolanadi, u sog'ayganda esa biz mashg'ulotlarni to'xtatdik, dedi Mourinho. Kane yanvar oyida operatsiya qilingan edi. O'shanda Angliyalik futbolchi aprel oyida safga qaytishi mumkinligi haqida xabar tarqatilgan edi. Angliya Premier Ligasi o'yinchilari qabul qilingan yangi qoidaga ko'ra mashg'ulot paytida niqob taqib olishadi. Bu haqda Sky Sports xabar tarqatdi. Qoidalarning to'liq ro'yxati juma kuni klublar ishtirokidagi yig'ilishda muhokama qilinadi. Mashg'ulotlar boshlanishidan 2 kun oldin barcha futbolchilar va rasmiy shaxslar koronavirusga test topshirishadi. Bundan tashqari ular doimiy ravishda tekshiruvdan o'tib turishadi. O'yinchilar ekipirovkasi va sport anjomlari mashg'ulotdan oldin va undan keyin dezinfeksiya qilinadi. Mashg'ulotlar esa 5 kishilik kichik guruhlarda o'tkaziladi. Angliya chempionati 8 iyun kuni qayta boshlanishi rejalashtirilmoqda. Manchester United rahbariyati Napoli bilan himoyachi Kalidou Koulibaly transferi borasida muzokara o'tkazmoqda. Bu haqda The Sun nashri yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Azzurrilar moliyaviy inqiroz sababli Senegallik himoyachisi bilan xayrlashishga qarshi emas. Eslatib o'tamiz, futbolchiga shuningdek Newcastle va Real klublari ham qiziqish bildirmoqda. Joriy mavsum Koulibaly 15 ta o'yinda maydonga tushgan. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.